Oshqovoqdan ajoyib kremli sup tayyorlaymiz. Albatta bu tez kunda Kafe Nishonda bo'ladi. Qani ket. Keyin ketaver. Oshqovoqni kesib, yaxshilab buni yuvib olganmiz. Ona. Po'chalarni archib, urug'larni ochib tozalab, piyoz bilan sabzini chiroyli qilib pasirovka qilib qovuramiz, sut qo'yib qaynatishni boshlaymiz. Bismillah, Allohim yuzimizni yorug' qil. Oshqovoqni yaxshilab tozalab, urug'larni alohida qilib, po'rsalarni archib, qaynatishga tayyorgarlik qilib qo'yamiz. Hozir bundan keyin pasirovkani boshlaymiz. Oshqovoq tayyor. Piyoz bilan sabzini qovurishga sharoitni to'g'rilab tayyorlab olamiz, yirik holatda. Masilka sariyog'ini ochib, ozgina rozmarin bilan eritib olamiz. Rozmarin sovuramiz, sariyog' erigandan keyin bu zo'r вкус beradi, zo'r aromat beradi. Timyan yoki rozmarin. Sariyog' erigandan keyin mana rozmarin barglardan sovurdik, zo'r запах beradi, aromat beradi, mana ko'rdingizmi? Mana endi qovurish payti keldi. Bismillah. Pasirovkamiz. Qovurib olamiz. Oshga piyoz qovurasiz, o'sha darajada karamelniy bo'lib ketmas kerak. Mana shu holatda zo'r bo'ladi, mana zo'r вкус beradi. Bismillah. Oshqovoqni qo'shdik, mana endi sut quyapmiz. Sutni quyib olib qaynatishga qo'yamiz past olovga. Grammlarni opsiyada yozib qoldiramiz. Tabga ko'ra tuz. 40-45 daqiqa qaynagandan keyin past olovda qaynatamiz. Oshqovoq pishgunga qadar keyin bitta kremli blenderlaymiz, shu bilan mazza вкус. Bismillah. 40-45 daqiqadan keyin ezilganini qarang mana. Mana. Вегетарианский суп, без мяса суп. Ketdi. Blenderlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Voy. Bismillahirrohmanirrohim. Qarang. Yaxshilab buni blenderlab yuboramiz. Запах ini qarang buni. Buni запах qarang. Oshqovoqni o'zini urug'i qovurilgan tayyor holatda. Mani qadrdonlar qani tatilachi nimadir hamkasblarim, bizdan keyingi pokoleniya, yaxshi bolalar. Uxlaganlar. Qani bismillahirrohmanirrohim. Честно, matematika отправ. Zo'r. Ha, yoqdimi? Bo'ldi, ketinglar endi. Albatta tayyorlab ko'ring, ingrediyentini описание yozib qoldiramiz. Salomat bo'ling, dard ko'rmanglar. Kafe Nishon inshaalloh tez kunda bu menyular hammasi joylanadi. Har bitta taomimizni chiroyli qo'yib boramiz. Bexijolat kelaverasizlar.